Shu videom 100 mingta layk yig'sa, otamni uraman. Ey o'rtoq, menga qara. San ham ancha tanilib qolding. Hop. Man ham blogerlik qilsam, qanaqa tezroq tanilaman? Reklamaga tezroq kirib, soqqa poqqa ishlab tashlaymidim. Nima deysan? Buni yo'llari ko'p. Menga qara. Ana ibratli roliklar oladigan bo'lsang, har bitta kontentingga 50-50 расход ing bor kamida. Rostdan. Bundan ko'rasan jinnilik qilganda bu narsa qilib badabadanga olib chiq. Mana bu videoni qara. 2 million urib qo'ydi. Bitta baqir chaqir qiluvdim. O blogerlarning ancha munchasiga orzu 2 million. Tushundingmi? Lekin движения ni ko'ra yaxshi bo'ladi. Ey, to'g'ri aytasan. Bo'lmasa zo'r video chiqazaman. Agar shu videom 100 mingta layk yig'sa, otamni uraman. Agar 200 mingta layk yig'sa, otamni qariyalar uyiga olib borib tashlayman. Давай, ketdi, go! Doda, ahvolingiz yaxshimi? Ha, tinchlikmi? O'g'lingiz videosi internetda tarqalib ketibdi-yu. O'g'limni videosi? Xo'sh, 100 mingta layk yig'sa siz urmoqchi ekanlar. Mani o'g'lim mani urmoqchi. 200 mingta layk yig'sa qariyalar uyga borib tashlamoqchi ekanlar. Layklarni ko'payib ketyapti. Assalomu alaykum. To'xta. Nimalarni boshlab yursan, kasofat? O'zim yemay yedirdim. O'zim ichmay ichirdim. Shumi sani menga rahmating? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Telefoningni yo'q. Kameraga ol. Mani urmoqchimiding? Ur! Ota. Ur! Ota.